bismillahi vassalotu vassalam ala va bad ho'p so'raliyaptiki yoshlik paytida bir kishi bir qizga uylanmoqchi bo'lgan ekan shunga qattiq qasd qilganda uni o'rtoqlari uylanolmaysan shunga desa uylanaman degan bo'lmasa qasam ich deganda agar shunga uylanmasam xotinim taloq degan u xotini bo'lganmi yo'qmi bir savol bu o'sha paytda agar o'sha paytda xotini bo'lgan bo'lsa masalan aytaylik xotini bor xotini bo'lib turib boshqa xotinga uylanmoqchi agar shu xotinga uylanaolmasam mana bu xotinim taloq dedi bu masala ulamolarni o'rtasida e, ixtirofli masala bu attalaqul muallaq deyiladi muallaq taloq muallaq taloqda jumhur aimmalar agar uylanmasa xotiniga taloq tushadi deyishgan agar xotini bo'lib turgan bo'lsa o'sha şey aytgan paytida aytgan paytida xotini bo'lib turgan bo'lsa masalan yana bitta misol men bir kishidan qarzman qarzini so'rab keldi ertaga beraman dedim agar ertaga bermasang nima bo'lsin dedi ertaga bermasam xotinim taloq dedim ya'ni berish uchun aytyapmanda ishontirish uchun mana bu ya'ni ulamolar buni talaqul muallaq deydi bunday holatda jumhur aimmalar aimmatul arbaa abu hanifa imom molik imom shofiy imom ahmad va boshqa aimmalar agarda ertaga qarzini bermasa xotini taloq bo'ladi deyishgan agarma hozirgi masalamizda agarda uylanmadimi ma, xotini taloq bo'lishi kerak bo'ladi bu taloqul muallaqda lekin ibn taymiya va kishini shogirdlari ibn qam bu kishilar aytganki bu yamin bo'ladi qasam ichish bo'ladi bu deyishgan ya'ni bu masala qasam ichishlik ya'ni qasam ichish degani nima degani men qarzman bir kishidan qarzini so'rab keldi ertaga beraman deyapman bermasang nima bo'lsin desa bermasam xotinim taloq desam bu degani vallohi agar bermasam ertaga xotinimni taloq qilaman degani bu ya'ni holat shuni ko'rsatadi bu uni maqsadi xotinni taloq qilishmi yo uni ishontirishmi <laughs> uni ishontirish ishonmaganligi uchun nima bilandir ta'kidlayapti gapini <laughs> nima bilandir buni al yamini bit taloq deyiladi taloq bilan qasam ichishlik allohu alam meni o'z ergashgan mazhabim shu shu bilan fatvo beraman so'raganlarga ya'ni bu muallaq taloqda niyatiga qaralinadi agarda xotiniga bir kishi ko'chaga chiqsang taloqiasan desa ko'chaga chiqsa agar buni niyati xotinini taloq qilishmidi yo ko'chaga chiqishdan man qilishmidi agar ko'chaga chiqishdan man qilish uchun aytgan bo'lsa bu kafaratul yamin qasami buziladi ya'ni agar o'shanda xotini ko'chaga chiqsa bunga endi o'zini gapidan vojib bo'ladiki xotin taloq qilishlik antitoliq deyish kerak o'sha payt agar demasa qasami buziladi qasami buzilsa kafaratul kaforati qasamiga kaforat beradi qasamni kaforati o'nta miskinni bitta to'ydiradi yoki kuchi yetmasa o'nta miskinni to'ydirishlikka kuchi yetmasa uch kun ro'za tutadi mana bu qasamni kaforati bu keyin bu masalani ikkinchi tarafi bor bu yigit bir qizni yaxshi ko'rib yurgan paytda agar o'shanga uylanolmasam xotinim taloq deganda demak gapini zohiridan chiqyaptiki uni xotini bo'lmagan o'sha paytda keyin u qizga uylanolmasdan boshqasiga uylangan bo'lishi mumkin xotini yo'q odam masalan aytsa bittasi aytdiki men uylangan qaysi ayolga uylansam o'sha taloq dedi men hayotim davomida qaysi ayolga uylansam shu taloq dedi shu nima bo'ladi bu masalada imom shofiy aytganlarki uni gapi lag'u bo'ladi bekor gap u degan chunki u xotini yo'q odam bunday deyishi mumkin emas degan xotini yo'q odam xotinim taloq deyishiga nima keragi bor uni ya'ni mahalli yo'q deydi mahalli yo'q bo'lgandan keyin bu gap aytilinmaydi degan abu hanifa rahimulloh aytganlarki buni gapi gap qaysiki xotinga uylansa taloq tushib qolaveradi degan uylansa taloq tushib qoladi o'zini gapi uchun degan imom molik aytganlarki agarda o'ziga halollik eshigini yopib qo'ygan bo'lsa ta alloh taolo halol qilgan narsani harom qilish bo'ladi bu gapi lag'u bo'ladi ammo u odam mana shu shahardan uylansam taloq desa o'ziga halol eshigini yopib qo'ygan bo'lmaydi faqat shu shahar ahlidagi ayollarni o'ziga harom qilgan bo'ladi boshqa shahardagilarga uylansa bo'laveradi gapi motabar bo'ladi deganlar imom molikni gaplari bu imom shofiy aytganlarki agarda o'sha paytda uni xotini bo'lmasa u gapi lag'u bo'ladi tushmaydi degan allohu alam bu masala shunga o'xshaydi agarda o'sha ayolga uylanolmasam xotinim taloq bo'lsin degani boshqa ayolga uylansam u taloq bo'lsin shundan boshqasiga uylansam u taloq bo'lsin degan bo'lsa mana shu xilofga ko'ra bo'ladi imom shofiyni aytganlari bilan aytsak agar bu gapi lag'ub bo'ladi hech narsa bo'lmaydi bu gapi lag'u bo'ladi hech narsa bo'lmaydi allohu alam agar imom molikni gaplarini aytsak ham bu ayoldan boshqa kimga uylansam u taloq bo'lsin degani o'ziga o'zi halolni harom qilib qo'yish bo'ladi o'zini halol eshigini yopib qo'yish bo'ladi olloh taolo aytadikiolloh taolo halol qilgan narsalarni kim harom qila oladi odam o'ziga o'zi ollohni toyibotlarini harom qilishligi mumkin emas masalan menga ovqat harom desa bir kishi ochidan o'lsa keyin shu maqtalinadimi qasamida turib berib o'ldi deb yo gunohkor bo'ladimi albatta gunohkor bo'ladi chunki bu odam o'ziga o'zi toibotlarni harom qilgan bo'ladi bu narsa mumkinemas bo'lgan narsa allohu alam demak bu kishini holatida hozir hech narsa bo'lmagan gapi lag'u bo'lgan gap lag'u bo'lgan ya'ni agar boshqa ayolga uylansam bu taloq bo'lsin degan gapi o'tmaydi alam